Ozish uchun har qanaqa usullarni qo'lladingiz. Dieta ham, sport ham, hattoki ochlik ham qilib ko'rdingiz. Lekin hech qaysi biri sizga yordam bermagan bo'lsa, bu video aynan siz uchun. Mani ismim Barno Sulaymanova, 9 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli shifokor dietologman. Hozirgi kungacha 32 mingdan ortiq insonlarga 5 kilogrammdan 75 kilogrammgacha sifatli, sog'lom, hech qanaqa cheklovlarsiz ozishligiga yordam berib kelyapman. Agar sizda ham ortiqcha vazn va semizlikdan kelib chiqadigan muammolar bor bo'lsa, unda sizni yaqinda boshlanadigan 3 kunlik "Oson ozib, qayta semirmaslik sirlari" deb nomlangan bepul onlayn master klassimga taklif qilaman. Bu master klassda siz gormonlaringizni to'g'irlash orqali chiroyli qomatga erishishni, mazali, to'yimli, yog'liqqina ovqatlanib turib, qorindagi yog'lardan 10 baravarga xalos bo'lishni, eng asosiysi, doimiy holsizlik, charchoq, uyquchanlikdan bir umrga qutulib, energiyada va quvvatda bo'lib yurishni hamma sirlarini bilib olasiz. Eslatib o'taman, master klass mutlaqo bepul, faqatgina vaqt chegaralangan. Shu sababdan hoziroq pastki tugmani bosib, ro'yxatdan o'ting.